Ko'rib turgan mana shu Cobalt'laringiz hozir 2021-yilda ishlab chiqarilgan Navoiy Xatirchi avtomobil bozorida realniy savdosi 116 million so'mgacha bozor ko'tarishyapti. Barchangizga alangaligi assalomu alaykum. 16-aprel haftaning chorshanba kuni Navoiy Xatirchi mashina bozoridan xudo xolasa sizlarning e'tiboringizga har xil xudo xolasa sizlar so'ragan avtomobil xullas mana shu videoda topasiz. Imkoniyat darajasida qo'ldan kelgancha chiqaramiz. Bittadan klass bosib, do'stlaringizga borib podpiska ham tashlab qo'yaverasizlar. Xudo xolasa realniy savdolar, jonli narx-navolar bugungi kun bilan xudo xolasa hammasini himoyangizda birin-ketin qo'shib boramiz. Kanaldan yiroqlashmang, videomizni boshladik. Yaqinlar Cobalt so'ragan insonlar uchun xudo xolasa ko'ringizlar avtomobil 2024-yil JK2 Svet. Ko'pchilik boyagi ishlatadigan so'zlarni ham patentlab olyapti ekan, bizlar ham shu patent olamizmi nima deb. Xullas akalar, narxlarni ko'ramiz. 2024-yil xudo xolasa kam probegli Cobalt ko'rsataman. Qancha yurdi aka? 4800 km bor yo'g'i. Probegi halol. O'zi aslida mana shu narsani aytish salgina noto'g'ri deb o'ylayman. 4865. Yana bilmadim, fikrlaringizni yozib qoldiring, chunki probegi qaytarilgan mashinalarda ko'pchilik halol deb sotishar ekan. Nazarim bo'yicha. Yana bilmadim, kraskalari toza mashina. Xudo xolasa 1 gram ishi kamchilik yo'q. Aka metan propani bor. 47 talik, ha? 4-pokoleniya. Yaxshi. Pulini qancha so'rayapsiz aka? 162 deyapmiz aka. 162 aytilishi, bitta yangi Cobalt'ning puli, pachkalarniki. Bozor savdo qildimi akajon? Qancha bo'lyapti? 150 ga savdo qilyapti. Ozroq qo'shilsa sotiladi. 150 ga 100 qo'shsa berasizmi? Kelishamiz, ha? Nomeringiz? 94lik 486 3010. Xullas akalar, tilim aylanmay qoldi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Motor nechili aka bu? 1.5 Sons, ha? Mana Sons gibrid motor. Chashka xullas hamma joyi but-butun mashinani. 2015 berka. Kraskalari toza ekan. Bitta mana shu yerda rextovkasi bor. Balonlari yangi. To'rtalasi ham bir xil hisoblanadi, ha? To'rttasi yangimi? Qancha yurdingiz? 175 ming kilometr. Halol sotilgan. Bo'ldi aka, mana. Qog'ozni ham. Salondagi cheki. Bir qo'l. Ha, birinchi qo'lmi hali? Ha, birinchi qo'l. Mana akalar o'qib ko'ringizlar agar to'xtatib videoni. Mana. Orqani ham oching aka, bagajni. Ochiq ekan. 371. Chok qismlari. Yaxshi. Aka 100% toza mashina kraskasi. 100% toza. Xudo xolasa ko'rasiz. Aylantirib hamma joyni ko'rsatib chiqay. Mana. Pulni qancha so'rayapsiz aka? Bo'lgan joyini ayting, ha, birdan. Bo'lganini ayting. 68 million so'm bo'lsa beraman. 68 bo'lsa taqilgani berasiz. Kamchilik xarajat yo'q. Mashinada aybi yo'q, faqat Yana sunnat qilamiz aytilgan joyidan. Yil 2015, 75 ming o'zini yurgani. Salondan birinchi qo'l. Varianti yo'qmi aka, bir ikki oy nasiyaga? Pul yetmay qolganlar bor endi. Telefon nomeringiz. Generalni bo'ladi. Telefon nomeringiz. 99 144 144 88 70. 70. Kelishamiz. Kraskasi radnoy ekan. 1-2 joylarda petnolari bor. Ishlab chiqarilgan yili 1999-yilda mashinasi. Motor holatlari qanday? Hadovoy, korobkalarchi? Korobkalar ham yaxshi. Sons ramidor motor. Shuncha avlod gaz qo'yilgan ekan. Metanga ruxsati bor. Balonlari yangi.
Kolonkalar qo'yilgan akalar, xullas. Yo'q, bismillah. Tagi ozroq shiribdi lekin. Ozginagina. Unchalik vahim emas. Yiliga nisbatan to'g'ri. To'g'ri tushunsak bo'ladi. Mashinani baribir 99 yilmi? 27 ga kiryapti. 27 yillik mashina. Aka, qayerda petnolari bor? Orqa eshigida petnosi bor. Qolgani radnoy, hamma detali. Hech qayerda udari yo'q, kamchiligi yo'q. Puli 45 million so'm aytilishi. Kelishtirib beramiz yana. Martel variant bormi? 2 oyga yetmay qolgan aka qarzga bo'lsa. Naqdmi? Telefon nomeringiz 99 943 32 33. Matiz Bez so'ragan insonlar uchun tayyor gazlik metanlari bor. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Zazor katarib ketdi mana shu yerda. Mana 4 portion Bez motor. Balonlari. Aka, kraskalar qanday buni? Ikkita joyda bor. Qayerlariga? Toshlar bilmaydi. Toshni bilmaysiz. Qancha yurdi? Yurgani O'zinikimi? Tablo. 616 ming kilometr yurgan ekan. Mana infrabegini haqqoniy desa bo'ladi. 640 dan oshgan mashina. Pulini qancha to'layapsiz aka? Puli. Necha pul so'rayapsiz? 40 aytilish. 15 millionni bersa Vikivga ham kelishsak bo'ladi. Foizsizmi yo bitta summami? Oyiga 1 million arenda pulidan qo'yib berasiz. Qancha oyiga o'tsangiz bor? Menimcha bu 12 oyga 1 milliondan bo'ladigan bo'lsa 12 million so'm. Qolgan summasiga qarab. Shunday hisob kitobini bitta qilasizlar. Xullas. Aka, bo'lish qancha buni? bo'lishi naqd pulga kelishtirib beramiz. Naqdga 30 ga berasizmi? Yo'q, 2 ming beradi. Yo'q, yoki naqdga kelishtiring ozroq. Generalniy bo'ladi. Оформить. Оформить ham narxini kelishtirib berasizmi o'zi? Mingga var hozir. Yo'q, kelish. Hay, telefon nomer 97lik 377 44. Spark so'ragan ishqibozlar uchun akalar, ko'ringizlar, Xatirchi avtomobil bozordan avtomat korobkasidan so'ragan insonlar uchun 2014-yil ishlab chiqarilgan. Kraska so'raymiz aka. Qaysi detallar? Kapotchani yonida mana bu yerda. Balonlar yaxshi. Mijigar qo'y. 90 ming yurdi. Shoxlar qo'yilgan. Avtomat. 90 ming yurdi akalar Spark. Avtomatlarga qiziqqan insonlar uchun. Ishlab chiqarilgan yili 2014-yil. Moshincha sostanasi zo'r. Yaxshi turibdi, lekin mana ko'rinishdan qaraganda ham, ko'z bilan qarasangiz ham, kamera bilan qarasangiz ham normalligina turibdi. Mana bu yerda ozroq kraska chechasi. Ozgina. Aka, puli qancha bo'ladi, savol? Kiyoli bilan cher. 6200 dollar kelishamiz. Variant ekiplari bormi? 1-2 mingga bersa. 2 ming pul bor odamga berdik-da. 2000 dollar ha, kamida. O'zi bo'lmasam 3000 dollar. 2000 ga bersa ham kelishtirib berasiz, qilib berib. Qolganini qanday foizsiz kelsa bo'ladimi? 1 yilga. Yo'q, 1 yilga emas, 3 oyga beramiz. 3 oyga foizsiz qilib berasiz. Qolasi bank beramiz. Bo'lmasa bank ham farqi yo'q. Yaxshi. O'zini pulini misol uchun puli kam bo'lsa, qolganini yoqib yuboraman desa, beralasizmi pulni? Qilsak bo'ladi. Qo'ling. O'limdan boshqa hamma narsa iloji bor-ku.
Bo'ldi aka, xo'p. Joningiz sog' bo'lsin. Telefon nomeringiz 95lik 710 1122. Qayerda mashinasi? Samarqand Paxtachini mashinasi. Aloqaga chiqaramiz bemalol mana. Rangli avtomobillarga qiziqqan insonlar uchun akalar Nexia 2 ni qip-qizil variantidan ko'ringizlar. Qip-qizil anorchaday turibdi mashina lekin 2010-yil родной kraska, faralar ozroqgina quyosh olgan. Motori qanday aka buni? Donsmi yo 1.6 dons ha? 1.6 dons motor. Qancha yurdi? 280 ming. O'zinikimi? Halol o'ziniki. 280 ming. Petnometno ham yo'qmi aka kraskada? Eshik pastida zangi olingan. Ko'p emas ha unaqa. Ozroq bu yerda ham zanglagan ekan. Eksakka mana aka. Pulchi aka. Pula 55 kelishtirib beramiz. Variant barter viklar bormi? Faqat naqdgami? Telefon raqamingiz 93lik 316 4115. 2000 dollar pullar bo'ladigan bo'lsa, tayyor variantga Spark gaplashib qo'ydik. Foizsiz yana. Narxini bitta ko'ringizlar-chi, arzonmi, qimmatmi? Fikrlaringizni kommentariyada kutaman. 2011-yil ishlab chiqarilgan Matiz 45 million so'm narx so'ralayotgan joy ekan. Navoiy Xatirchi mashina bozorida. Ko'ring, baholari tanish. Ma'qul kelsa, o'zingizga ma'qul kelsa aloqaga chiqarasiz. Konditsioner bor ekan, 3-avlod metan gaz qo'yilgan. Mejigar Polt, Karmetal diska balonni akalarimiz taqib qo'yibdi, chiroyli qilib. Yurgan masofasi 223 mingmi? Korobka motorlar qanday? Hadovoy hammasi yaxshi. Video registrator Innova kompaniyadan. Hamma narsasi bor. Konditsionergacha ishlaydi. Soz holatda. Yaxshi. Elektronika mana bu ikkita oldi. Narxi 3,5 ming dollar. Tak 40 so'mga 45 millionlar atrofida kelar ekan. Aka bo'lish narxini qo'yaylik buni. Baribir 3,5 ming degan bilan ko'pchilik aytishi mumkin qimmat deb. Bo'layotganini qo'ysa yaxshi bo'ladi. 35 taga bitadimi naqd bo'lsa? 35 million so'mga. $2700. Qanchalarga bitadi? Hay. Endi sotuvchiga shuncha qancha qimmat bo'lsa shuncha yaxshi, oluvchiga qancha arzon bo'lsa shuncha yaxshi. 3000 dan biron nima o'tib bering. 2700 qildik mana aka. 2800 dar bo'lsa mana. Telefon nomeri qoldi. 93lik 035 85 35 kelishib olamiz. Taklif farqi yo'q. Yaxshi. Spark so'ragan insonlar uchun Xuvondiz kanaliga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? 2000 nechi dedingiz? 15-yil. Kraskasi toza, bir tomchi kraskasi yo'q. Ko'raveramiz bemalol. Xatirchi mashina bozorida. Balonlari kelib qolgan lekin diska qo'yib Samarqand diskalar bilan taqilgan. Video ham bo'linib ketdi xullas. Mana baloni. Ichki salonni ham bahosini berasiz. Chexollari bor aka, yo'qdan ko'ra oyoqdagi rezinka. Yo'q, mexanik ekan. Qancha yurdi? 191 ming kilometr yurdi. 3-pozitsiya. Petnometno ham yo'q ha? Rextovka petnometno ham yo'q. Umuman hech narsasi yo'q ekan. Necha pulga bermadingiz? 72, 73 shu atrofida bo'lyapti. 75 bo'lsa sotiladi.
Variant barterli ko'p qanaqa yo'llarimiz bor? Variant keyin $1,000,000 bersa qolganini qilib berasizmi bir yilgacha? Bank qilib berasiz. O'zini nomiga chiqib ketadi, qolganini mashinani zavodga qo'yib bankdan pul olib beradi. Bo'ladi. Qanchada pul beradi aka taxminan? Abezi bor. 40-50 gacha beradi. Yaxshi, 30 million pullari bo'lsa qolganini bitar ekan. Telefon nomeri. Nomeringiz 99lik 414 3177. Pulni sal baland demasizlar, 2012-yil 70 million so'rayotgan joyidan qop-qora faktni video ko'rsataman. Mashinalar narxlari aytilishi baland bo'lyapti menimcha. Sotilgani yo'q lekin. Konditsioneri bor ekan, 1 litrlik koreyskiy avion motor. Savdosini qilamiz aka hozir qo'ldan kelgancha. Shumkalari bo'lmagan ekan. Qancha yurdi? 172 ming yurgan ekan, kraska toza. Faralari o'sha orqasi nima? Glansli qilib, xromga qilgan varianti. To'liq ko'rinishi. Aka necha pulga berasiz buni? Variant barterlari bormi? Naqdmi? 1-2 oyga nasiyaga bor-ku. Bording? 60 ga berasiz, naqdmisiz? 60 dan asoslasam qimmatroq aka. Telefon nomer qoldiring. 90lik 501 4013. Kelishib gaplashaveramiz mana. 100% sozlan kraskalari. 100% sozlan. Yo, sotilyapti ekan. 2009 metan hamma narsasi bor dedi. 51 million bo'lsa beraman deyapti. Nima deysizlar? Baholar arzonmi, qimmatmi? 51 bo'lsa beraman deyapti. 51. 21 bo'lsa qani edi aka? Qancha yurdi? 2,5 kuruk bo'ldi. Qayerda xarajati bor aka kurukni? Xarajati yo'q. Minish kerak ham faqat tayyor. Buxoro partiya, Buxorskiy. Bo'ldi mana shuni bahridan o'tdik. Telefon nomeringiz aka? 91lik 645 72 93. Variant barterlar bormi? Naqdga esa Faqat naqdgami? Kelishib qolamiz bo'lsa. Yaxshi. Sotilmadi mashina ketyapti mana. Ishlab chiqarilgan 2023-yil. Samkinda blue rangli Cobalt avtomobili. O'sha birinchi chiqqan paytlari ranglari rosa trendda bo'lgan ranglardan. Balonlari yangi emas, o'zini zavod diskida turibdi. Qayerda xarajat bor, kamchilik bor, so'rab o'tamiz. Ichki saloniga bitta nazar solamiz. 48350 km yurgan joyidan. Salonlari, chexollari bor. Magnitofon qo'yilgan. Aslida bular bez magnitofon chiqqan. ABS bor aka bunda. ABS hammasi bor. Benzindan to'liq. 100% benzinda. Rasxod qancha qilyapti aka? 5-8 mi shunday? 5-8 ga tushdimi? 5-8, 5-6. 5-6. Tabloda chiqqanida bu to'g'rimi? Ha. Uncha qiynamay ekansizmi mashina? Texnikina. O'rtacha. Puli qancha ekan buni? 145 deyapmiz, 40 bo'lsa beramiz. 145 aytilishi 140 bo'lsa berasiz. Yana 1-2 so'm kami bo'lsa kelishamiz. Kami bor undan ham. Telefon nomer 88lik 288 3089. Kimi? Cho'ka. Mahlajonni temniy varianti. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Malibu bir so'ragan radmoylarimiz uchun. 2.4 avion motorligidan. Malibular o'zimizda to'g'ridan-to'g'ri yezilmagan. Bular sirazi Koreyadan import bo'lib kelgan akalar. Shuning hisobiga mashina anchagina baquvvatlik qiladi. Yurgan masofasi 279 ming kilometr. Mexanika variant. Malibu so'ragan insonlar uchun.
yaxshi. Расход sal ko'proq, lekin atak Gentra'ga qaraganda zo'r komfortda yurasiz. Hozir ishonasizmi? Mana shuni bitta Gentra'ni puldan ham kerak bo'lsa kamga sotib olishingiz mumkin. Sinab ko'ring hozir videoni oxirigacha hozir aytaman, narxini eshitib ko'rasiz hozir. Mana. Bu holati ko'rinish. Aka kraskali qayerga buni? Bitta oldi kriloda mana shu. Ikkita karnizda bor. Orqa karnizda ham. Ikkalasi ham pastda, ikki tomonda. Pulni qancha deyapsiz? Pulni 120 debman kelishdi. 120 aytdim akalar, nechinchi yil Gentra beraman. Yozgacha bir. Bo'lish qancha bo'ladi aka? 100 barobar ketadimi? Bir savdo qildik a. Ko'rdingiz aka, xalqqa yon bosyapmiz-da, mana aka. Savdosini maksimal tushirib bersak, xalq mazza qilib duo qiladi aka. Ayting bir kelishtirib, necha pulga berasiz? 5 qo'shaman aka, pul 5 berasizmi? Hay, nomer qoldiring. 94lik 471 79 79. Bitta qaraganda yilni aytamiz akalar. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Holatini ko'ringizlar. Mana. Kraska qanday aka buni? 30% kraskasi bor. 2014 3-chi pozitsiya ABS tormozlik varianti, bor ABSlari. Navagrev rollari kirib chiqib yaxshi. 170.606 kilometr. Mana. To'liq ko'rinishi. Cobalt so'ragan insonlar uchun. 3-chi pozitsiya LTZ. Shunga bo'lganmi? Hamma joyimi? Tomlargacha. Faqat yoni eshiklar, ha? Oh. Mana. Metanni yili 19-yil ekan, ha. 15 yil srogi bor. Qancha so'rayapsiz pulini? 85 aytilishi. Kelishtirib beramiz. Oldi orqa butunmi aka? Butun, ha? Bitta mana shu yerda yorug'i bor ekan. Cobaltda yorug' emas kerak aka. Hay, telefon nomeringiz 94lik 530 86 11. Necha pul bo'lsa berasiz? 85 o'tib beramiz. 75 naqdga ketadimi? Vitamin sampli. Normalligini. Borgiza berasiz. Kelishib beramiz. Yaxshi. Kelishib beramiz. Nomer aytdingiz-a? 94lik 530 86 11. 808 2024 Gold. Xo'p, Gold vipuskasi mana shunaqa. O, bismillahirrohmanirrohim. So'ragan insonlar uchun mana aka, Cavallo modeli. 6 oy bo'lgan ekan, hali 5000 kilometr yurgan mototsikl ishqibozlari uchun. Akamiz iltimos qilishgani yo'q deya olmadik endi. Xatirchi avtomobil bozoridan ko'raverishdi. Xudo xolasa ishqibozlar bo'lsa kelishib gaplashib qolaverasiz buni ham. Mana. Bu nechi kubli aka? 200 kub. Motor nechi kub? Motor 200. 200 kub, ha? 200 kub motor, bir portion. 2000 tonna, 2000 kilogramm deganim, 2000 kg, 2 tonnagacha yuk olish hajmi kuzovida yozilgan ekan o'zi, dokument bo'yicha. Lekin akalarimiz 2 tonna emas, 3 tonna ham bosishi kerak. O'zimizda shunaqa endi. Yaxshi. 5000 kilometr yurgan ekan. Pulni qancha deyapsiz? 25 million so'm. 25 million kami bor. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz 94lik 94 485 485 0585. 0585.